Hurmatli do'stlarimizga, Captiva'larimizga prezentatsiyasini boshlab yubordik. Mokri bilan qora. Farqi nima? Bu premier komplektatsiyasi, bu oddiyroq, luki yo'q. Bu premierda 298 million bo'ladi. Bu 330 da. Так, 330 million premier komplektatsiyasi. Dubaydan hozir olib kelayotgan, sotayotganlardan ancha farq qiladi. Navarochniy qilingan, haqiqatdan menga yoqdi. 1.5 turbina. Nimani eslatyapti? Hyundai'larga o'xshagan uje linzalari. Tumanka diski. Salon ichi ham juda ham zo'r ekan, orqa qismi chiroyli ishlangan. Qaranglar. Yubkalari juda ham zo'r chiqqan. I davayte salon ichini sizlarga ozgina ko'rsatamiz. Panorama lyuklari bilan tashkil topgan. Monitor, karaoke передача, parking. Karaoke variator ekan. Qoyil, mana bo'lar ekan, arzonroq bo'lsa ham shunaqa Captiva'lar chiqarish. Bu Captiva'miz esa saloni ozgina obichniroq bo'ladi. Ruchnik уже электрон emas, oddiy. Panorama lyuklari yo'q. Motor 1.5 turbo ha bu ham. 1.5 bo'lar ekan. Qoyil, rasmlarni qo'yaman. UzAuto Trading Centerga xudo xolasa biz tipiga qo'yamiz, kelib ko'raverasizlar. Qiziqqanlar qanaqadir savollar bo'lsa, qanaqadir kommentariy orqali yozinglar. Avtomobil действительно zo'r ekan.